Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Mir Aziz Uz kanali obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar. Bugun 9 yanvar 2026 yil. Biz bu videomiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan Otabek ukamizni xonadonini olib boryapmiz. Bu yerda 3 bosh xunojin va ikki bosh novvosimiz bor. Shularda hozir bir qator обзор ni qilib, narxlari va yeb ichsa sog'lik salomatligi haqida bir ma'lumotlarni olib berishga harakat qilamiz. Bo'lmasa, Otabek ukamizni o'zlariga yuzlashamiz. Assalomu alaykum. Otabek, o'zingiz yaxshimi? Yaxshimi, charchamayapsiz? O'zingiz yaxshimi? Assalomu alaykum, obunachilar, suymisizlar, charchamasizlar. Bugun ozgina sozgina. Ozgina so'ng 5 bosh, ha? Ha, ozgina sozgina. Kanalni qo'llab-quvvatlab, layk bosib qo'llab-quvvatlab tursa, xohlasa narxlar yengil-yengil bo'laveradi. Bo'laveradi. Hop, ketdi. Bo'lmasa biz boshladik. Qaysi biridan? Otabek, bularni kelgan joyi, sinovi, masalan, yedish, sog'lik salomatligi sinovdan o'tdimi? Bir hafta yedirib ichirib sinab ko'rishaveradi. Bir hafta yedish sinab ko'rishaveradi. Havodan yuqadigan kasalliklarga garantiya bermaymiz. Hamada shunday, hop. Kelishib qolsak jo'natamiz, ko'rishadi, doktorga ko'rsatib tekshirib olishaveradi. Sog'lik salomatligi bir hafta ishlab garantiya beramiz. Bir hafta beriladi. Biza somon silos berdik, 7 hafta. Bo'lmasa ketdi, mana boshladik. Mana birinchisi. Hop, bularni bo'yi Xudo xohlasa 1.10 chiqaveradi ekan. 1.10 chiqaveradi, ha? Telefon qilsa yana o'lchab netib o'zini отдельно video qilib berilaveradi. Bo'ldi. Bo'lmasa shu ikkovi nech pul? Uni sal arimroq и bo'ychan, bo'ychanroq. Bunisi sal maydoni bor. Ha. Xo'p, ikkalasiga bitta narx aytamiz. Ikkalasiga bitta aytamiz. Xo'p, 24 million so'm. 24 million so'm. Bor, telefon qilishadi, o'zlari chiroyli qilib aytib beramiz. 24 million so'm savdosi bo'ladi. Savdosi bor. Доставка si vodiy bo'ylab qilib beriladi. Без проблем, umuman o'ylashmasin. Rohat taraflarga ham kelishaveramiz. Bo'ldi. Xo'p. Hop, akalar bilan Kimgadir ko'ringlar. Bunisi yo kimgadir bunisi bo'lsa, shuni telefon qilishadi, plyus minusi bor. Plyus minusi bo'ladi, ha? Ularga 12 dan ekan desam 24 bo'lishi ekan deydigan joyi yo'q buni. Ha. Kelishib marosa qilaveramiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Keyingisi. Qizil eston variantidan ekan, akalar, mana. Juda qo'rqayapti. Buni ham yedirib, sog'lik salomatlarni ko'rishaveradi. Bo'ylari 1.5 olishaveradi bo'ylari. Bo'yini 1.5 ga olishaveradi. Ha. Aha. Pulichi buni endi? Buni pulini Qani? 11 million 500 ming deymiz, kami bor. 11 million 500 ming Kam. savdosi bor. Savdosi bor. Bo'ldi. Bu magazin emas, telefon qilishadi, xudo xohlasa amal ishini qilib beramiz. Bo'ldi, xudo xohlasa. Mana ko'ringlar, akalar, 3 bosh xunojin, mana bu yoqda ikki bosh endi buzakchamiz bor. Buzakchalarni ham hozir bir qator ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, mana bu yerda ikkita Mana akalar, novvoschalarda yengil novvoschalar bor. Ular o'ta yengil ikkalasi. Xo'p, bunisi ikkalasi ham pashak shok yuradi, yemashak yuradi. Yemashakka kirgan, Bunisi ehtiyot birotta onaga qo'yaman deyilsa emadi. Emadi ham. Emadi. Emadi. Emdirib ko'rdik, emaveradi. Aha. Xo'p, bu ikkalasiga narxni bitta qilib qo'yamiz. Xo'p, Hop. minus minus bor, lekin telefon qilishsa, uni ham o'tiraveramiz. Ha, bo'ldi. Xo'p, bu ikkalasiga Raz aka 11 demaylik, 11 baland qilib ketib qoladi. Aha. Ularga 10 million 500 mingdan deymiz, 10 million 500 ming so'mdan kami bor. Kami xayri qilib beriladi. Albatta. Akalar, mana ko'ringlar, hop, ikki bosh novvoscha, uch bosh xunojin. Hop, ma'qul bo'lsa, ekran ostiga telefon nomerlarini qoldiramiz. Telefon qilib bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hop, yedi ichishiga sog'lik salomatga bir hafta garantiyasi beriladi. Доставка si vodiy bo'ylab qilib beriladi. Vodiydan tashqariga kelishilgan holatda доставка si ham bo'ladi. Hop, kanalga qo'llab-quvvatlash uchun bittadan layk bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmaysiz, akalar. Hammaga rahmat, sog'lik salomatlik. Laykni bosib turishadi, xudo xohlasa. Bundan ham arzonlari chiqadi.